Ko'p oilalar bilan ishlaganman. Er-xotin munosabatini 4 ta davrga bo'laman. Birinchi davr bu asal oy davri. Hammasi zo'r, hammasi unutilmas kunlar, unutilmas kechalar. Er-xotin bir-biridan ajrasha olmaydi. Tak Farhod va Shirin, Layli va Majnun. Shunaqa davr, ma'lum bir davr. İkinci davr, eng rasvo davr. Bir-birini ko'ra olmaydi, bir-biridan to'ygan, hayotdan to'ygan, urushgan, janjallashgan, kelisholmaydigan davr. Ko'pincha mana shu davrda ajrimlar ko'p bo'ladi. Ajrashishlar shu davrda ko'payib ketadi. Uchinchi davr, munosabatlarni davolash davri. Singan ko'priklar, yongan ko'priklar qayta ta'mirlanadi. Dars ketgan ko'ngillar qayta tiklanishga harakat qilinadi. Bu davrda er-xotin bir yoqadan bosh chiqarishga harakat qilib, bir-birini tushunishi boshlaydigan davr. 4-chi davr bu garmoniya davri. Garmoniya davrida tak ikkita tana bitta bosh bo'ladi. Bir-birisiz yasha olmaydi, bir-birisiz ovqatlana olmaydi, yota olmaydi, tura olmaydi. Tak bosh ikkita tana bittaga bo'ladigan shunaqa davr bo'ladi.